tahorat qilganda hammamiz yaxshi bilamiz, 4 ta farzi bor, sunnatlari bor, mustahablari bor. Yuz yaxshilab yuviladi, qo'llar chig'anoq bilan yuviladi, oyoq to'pig'i bilan boshga mas tortiladi. Hammasi bu pokizalik. Allohning nomidan so'rayman, kim biladi qaysi millat bir kunda 5 marta yuz qo'lini yuvadi? Bizdan boshqa hech kim yuvmaydi. Ertaman turib yuvmaydiganlar bor. Men boshqa nimalarda aytib berdim suhbatlarda. Bir yigit menga yozyapti. Men hozir bir taraqqiy etgan chet davlatlardan biridaman, musulmon emas davlatlardan birida ishlayapman. Men bilan birga yurganlar hammasi shu yerning yerlik odamlari. Men bilmas ekanman, unda qarasam bular tahoratxonaga kirib chiqib qo'lini yuvmas ekan. Umuman kirib chiqib borib yana ovqatga o'tirib ovqat qilishyapti deydi. Men bilan kelib so'rashishadi deydi. Kasal bo'lib qolyapman deydi. Hozir deydi qo'limga yara chiqqanda surtadigan dorini yarasi yo'q bo'lsa ham qo'limga surtib olib, ular so'rashaman desa qo'limda nima bor deb ishora qilib so'rashmay yuribman deydi. Chiday olmayapman, nima qilsam ekan deb so'rayapti. Bugungi kunning gapi bu. Mana Ramazondan 2-3 kun oldin keldi shu savol. Biz alhamdulillah mo'min musulmonlar, namozxonlar bir kunda kamida 5 marta yuz qo'lni yuviladi. Kamida. Doim tahorat bilan yurish tavsiya qilinadi. Tahorat ketdimi orqasidan qivosin, ajri ko'p, savobi ko'p. Butun dunyoni savobga to'ldiradi tahorat. Endi buni qarang. O'zimizni pokligimiz uchun qilyapmiz. Lekin hadisda aytadiki, kim niyat bilan tahorat qilib qo'lini yuvsa, qo'lidagi barcha gunohlari hattoki tirnog'ini orasidagi gunohlar ham to'kiladi deydi. Yuzini yuvsa, yuzidagi barcha gunohlari, hatto kiprigini ostidagi gunohlar ham to'kiladi. Oyog'ini yuvsa, oyog'idagi hamma gunohlar, hatto oyoq tirnoqlari ostidagi gunohlari ham to'kiladi. Boshiga mas tortsa, boshida biror tuk qolmaydiki, orasida gunoh qolsa, hammasi to'kiladi. Yana hadis davom etib aytingchi, bir odam uyini oldida o'tgan ariqdan bir kunda 5 marta cho'milib tursa kiri qoladimi? Yo'q. Bo'lmasa o'sha